Assalomu alaykum. Bugungi dars nota yozish va uning turlari. Sibelius dasturi sizni notalarni turli usullar bilan yozishga imkoniyatini yaratib beradi. Bunda sichqoncha klaviatura va MIDI klaviaturasidan foydalanishingiz mumkin. MIDI klaviaturasi dastur uchundir. Nota yozishni sichqoncha usuli bilan boshlaymiz. Avvalo boshlash uchun keypad oynasini faollashtirasiz. Bundan tashqari menyu satri bo'yicha View bo'limiga kirib, Hide All ning tegishli nuqtasini belgilab, keypadni faollashtirsangiz bo'ladi. Klavishlar kombinatsiyasida Ctrl Alt K. Yuqorida katta funksiyalarni jamlagan asosiy kategoriya tugmalarini klaviaturada F7 dan F12 gacha keypadni ishlatishda, ya'ni asosiy kategoriya sifatida ishlatasiz. Xullas, keypadni klaviatura deb tasavvur qilasiz. Keypad tasvirida ko'rsatilgan uning ustida sichqonchaning strelkasi biz turgandek 32 ta notani bildiradi va u bir tugmasi orqali foydalaniladi. Bemol belgisi esa 9 tugmasi orqali boshqariladi. Boshqa bo'limlarga o'tganimizdan so'ng sizga F10 nikini tushuntiramiz. Masalan, ushbu yerda F10 klavishi orqali birinchi tugma fermata funksiyasini o'z o'rnini beradi. First keypad layout va next keypad layout plus va shift plus tugmasi orqali amalga oshiriladi. Keypadning quyida berilgan bu raqamli funksiyalari Sibelius dasturida ovozlarga bo'lishni faollashtirib beradi. Agar siz bulardan foydalanmasangiz, unda ovoz o'z birinchi ovozida qoladi. Bu ovozlar vokalni emas, balki bitta nota yo'lida asbobni 2-3 ta ovoz bilan birlashtirishni ifodalaydi. Endi birinchi notamizni partituraga tushiramiz. Boshlanishiga uzunroq nota cho'zimini tanlaymiz va sichqonchani chap tugmasi bilan keypad oynasida chorak talini ustiga bosamiz. Ko'rib turganingizdek, sichqonchaning kursori partituraning alohida taktida nota soyasi chiziqlari bilan ko'rsatyapti. Agar sichqonchani pastga yoki tepaga harakatlantirsangiz, u sizga joylashtirish uchun qo'shimcha chiziqlarni ham o'z-o'zidan ko'rsatadi. Sichqonchaning chap tugmasi bilan bir marotaba bosh orqali joylashtirasiz. Keyingi notani ham xuddi shu tartibda o'ng tomonga surib joylashtirsangiz, ya'ni bossangiz kifoya. Agar siz yanglishgan bo'lsangiz, Ctrl Z ni bosib orqaga qaytishingiz mumkin. Endi keyingi amalimiz, ko'rib turganingizdek, nota yozayotgan paytda o'ng tarafda ko'p vertikal chiziq mavjud. Uning ahamiyati shundaki, u nota yozish uchun rejimni faollashtirilganligini bildiradi. Bu rejimdan chiqib ketish uchun Note Input bo'limini tanlaysiz va Input Notes ga bosasiz. U mazmuni bo'yicha klavish kombinatsiyasida N harfi tugmachasidir. Qachonki biz bu rejimni faollashtirarkanmiz, keypad oynasi faol turadi. Uzun nota cho'zimidan tashqari biz ijroning nuansini ko'rsata olamiz. Masalan, accent, staccato, tenuto. Sichqoncha bilan chap tugmani bir marta bosish orqali va klavishalar orqali buni belgilab joylashtirasiz. Va yozishdan so'ng keypad oynasida ajratilgan belgilarni o'chirishdan esdan chiqarib qo'ymang. Boshqacha metodlari ham bor. Agar siz keypad oynasida biror amalni, misol uchun bekar diyez, dubl diyez, bemol yoki shunga o'xshash amallarni yoqib ishlatmoqchi bo'lsangiz, uni klavishlar kombinatsiyasi bo'yicha N yoki Esc tugmachalari bilan o'chirib qo'yishingiz mumkin. Ko'payib nimalarni belgilab qo'ygan bo'lsangiz, keypadda ishlashga xalaqit bermasligi uchun. Endi keypad oynasida kerakli notani tahrirlashingiz mumkin. Nota yozishni rejimiga qaytish uchun yana qaytadan klavishadan N tugmasini bosib, yana yozishni davom ettirasiz. Ya'ni o'chirishni ham, yoqishni ham N bilan amalga oshirasiz. Pauza yozish uchun avvalo nota rejimidan chiqib yoki Esc ni bosib, nota yo'lidagi pauzani tanlab, sizga kerakli bo'lgan pauza turini ustiga joylaysiz. Buning uchun keypaddan foydalanasiz. Bizning misolimizda bu 16 talik pauza bo'la qolsin. So'ng yana qaytadan nota yozishni xohlasangiz, ajratilgan keypad oynasidagi pauza belgisini olib, o'zingizga kerakli funksiyalar bo'yicha yozaverasiz. 16 talik, ya'ni 2 bayroqchalik notani keypad oynasida tanlab, shu bilan birinchi 3 ta notani taktda yaratamiz. Endi yana pauzani tanlashimiz lozim. Avvalo sonli klavishadan to'r soni yoki sichqoncha da chorak tali nota belgisini ustiga bosasiz va u chorak tali pauza bo'lgandan so'ng siz uni 16 tali pauzaga sochasiz. Ya'ni bo'lib tashlaysiz. Bu bosganingizda o'zi ko'rinadi.
Pauza bo'shatib berib va uni amalni bajarganingizdan so'ng issiq klavishada end tugmasini bosib, nota rejimini faollashtirib yana davom ettirsangiz bo'ladi. Keyingi notalarimizni ham ko'ramiz. Passaj narsani aytmoqchi edik. Ular barmoqlar uchun ketma-ket joylashuvi va bir xil narsani mukammal tarzda ko'rsatadi. Passajni matnli darsimizdan bilib olasiz. Va bu narsalar bir xilligini ko'rib o'tiramiz. Buni takror-takror qayta qilganda hech ma'no yo'q. Nota yozish rejimini o'chirib, birinchi yozilgan notaga bosib, uni shift tugmachasi bilan ushlab turib, oxirgi notani bosish orqali to'liq belgilab olasiz. Shift tugmachasini ushlab turib, sichqonchaning o'zida belgilab, klavish copy turibdi, mana copy'dan foydalanasiz yoki Ctrl S. Endi uni kerakli joyga joylashtirish uchun sichqoncha orqali olib borasiz va kerakli joyning keyingi notasi yoki pauza ustiga bosib, past buyrug'ini berasiz yoki Ctrl klavishlar kombinatsiyasi bo'yicha Ctrl V ni qilasiz. Agar amallarda yanglish bo'lsa, Ctrl Z bilan orqaga qaytasiz. Bu sichqoncha orqali klaviaturani ishlatmasdan amallarni bajarish vazifasi, ya'ni funksiyasi edi. Bu uzoq vaqtli jarayonni talab etadi. Endi nota yo'lida birinchi taktdagi notalarni klavishda ko'chirib o'tkazamiz. Ctrl S va uni ikkinchi taktga joylaymiz. Ovoz yo'nalishining ikkita taktini pauza belgisini ustiga bosib, klaviaturada uni mayda cho'zimlarga ajratish uchun ikki tugmachasini bosamiz va siz uning 16 talik pauza cho'zimlariga bo'linganini ko'rasiz. Keyingi nota sichqonchasi harakatlanish uchun tepaga, pastga, o'ngga, chapga klaviaturasidan foydalanib, endi nota joylashtirib, buning uchun N tugmachasidan foydalanib, misolchi mana sol notasini joylashtiryapmiz, lekin bu biz kutgan oktavada emas, u ikkinchi oktavaga tushib qoldi. Bunday holatda nima qilish mumkin? Buning uchun joyda Ctrl pastga tugmasini bossangiz, o'zining o'sha oktavasiga, ya'ni siz xohlagan oktavaga tushadi. Endi mi ikkinchi oktavani Ctrl tepaga tugmachasi orqali buni ham joylashtiramiz va shu zaylda bu prinsipda davom ettiramiz. Nota yozib bo'lgunimizcha. Keypad faol turgan 16 talik funksiyasi bo'yicha 0 tugmasini bossak, u paydo bo'ladi, ya'ni bu pauzani anglatadi. Qolganlarini esa bir xil nota bo'lgani uchun o'zimiz misol olgan asardan ko'chirish orqali ikki taktda yozgan misolimizni ko'chirib o'tkazdik mana. Endi 3 ta taktni biroz farq qilishini ko'rib olamiz. Endi garmonik interval notalari berilgan. 2 ta nota birga ijro etilishini bu anglatadi. Buni biz taktda birinchi notamizni belgilaganimizdan so'ng, ikkinchisini sichqonchasini tepaga yurg'izib, kerakli joyini aniqlab, uni joylashtirib bajaramiz. Keyin notani joylashtirishda esa cho'zimni yarim tarkib o'tkazdik va xuddi shu tartibda joyladik. Biz hozir notali akkord yozishni sichqoncha yordamida boshqardik. Endi klaviaturani ko'ryapmiz. Endi asar misoli bo'yicha nuqtalik bo'lishini ko'rsatilgan buni ham keypad oynasida klaviatura orqali amalga oshirasiz. Buning uchun pauzani bosib, ya'ni 0 tugmasi, nuqtani esa uni yonidagi nuqta tugmasi orqali boshqarasiz. Klaviaturaga e'tibor bering. Endi uni intervalga aylantirishda shift tugmachasini ushlab turib, nota belgisini qo'yasiz. Misol uchun biz mi notasini bosamiz. Bu klaviaturada E bo'ladi. Xo'p, endi bu amalni esa keypad yoqilganda yoki yoqilmasa ham umuman ahamiyati bo'lmaydi. Keyingi notani rejim va funksiyalarga e'tibor bermasdan qilmang. Bunda biz 16 talik la notasini qo'shganimizdan so'ng uning oralig'ini hisoblab, natijada u intervalni 6 raqamli tugmasi bilan bosdik va u kichik sekstda amalni bajardi. Ya'ni la bilan fa oralig'ini nazarda tutyapmiz. Intervallarni qo'shishning sizga klaviaturadagi kombinatsiyasini matnli darsimizda yaxshilab ko'rib chiqing. Intervalda yuqoriga yoki quyidagi interval orasida kesish uchun Alt tepaga pastga klavishasidan foydalanasiz. Agar oktavada emas, boshqa nota oktavasida bo'lsa, misol uchun sol emas, la yoki boshqa oktava bo'lsa, tepaga pastga tugmasi orqali ham bitta-bittadan to'g'irlashingiz mumkin.
Tak notalar orasida masofani qo'yishingiz uchun esa Ctrl Alt o'nga chapga amalni bajarasiz. Keyboard orqali ham keypad ishlatish juda qulay. Buni tahrirlovchi dasturda endi o'rganayotgan boshlang'ich o'quvchilarga maslahat beramiz. Professionallar uchun bu ham juda mashhur hisoblanadi. Juda tez yaratish imkoniyatini beradi. Notalar takroran kelsa, re tugmasidan foydalanib avtomatik nusxalasangiz bo'ladi. Va agar ular nusxalaganingizdan so'ng ko'chirma bitta tepaga yoki to'n pastga tushirmoqchi bo'lsangiz, tepaga pastga tugmasidan foydalanasiz. Basning 3-chi taktdagi o'xshab 4-inchisida ham shu holat takroran ekan, ammo bir tun yuqoriga farq qilar ekan. Buning uchun qaytadan yozib o'tirishimiz shart emas. Shunchaki avvalgi taktdan berilgan bas ovozini belgilab, 4-inchisiga ko'chirib o'tkazamiz. Keyin tepaga pastga tugmasini bosib, uni tahrirlab qo'yamiz. Ya'ni kerakli nota bizga kerak, shuning uchun uni tahrirlab qo'yishimiz lozim. Darslikdagi batafsil ma'lumotni, atamalarni, siz tushunmagan o'sha atamalarni, bilimlarni matnli darsdan batafsil o'rganasiz. Asosiy vizual tushunchani video darslik orqali mustahkamlab borasiz. Darsimiz yakunlandi. Keyingi darsimizda uchrashgunimizcha sog' omon bo'ling.